Buni noyobligini siri shundaki, buni tarkibida efir moyi bor. Efir moyini kim bilsa biladi. Buni 1 litri 2000 dollar, 3000 dollargacha sotiladi. Bu o'sha buni tarkibida efir moyi bor. Mana yog'ni ko'ryapsizmi? Mana shu yog' o'shading, ha. Mana shu yog' efir yog'i bo'ladi. O'shaning uchun buni bahosi hech qachon o'lmaydi. Bahosi hech qachon pastlab ketmaydi. Endi hozir arzon urug'lar ham bor aka. Hozir 50 dollar olmış, 70 dollardan 1 dollarlik musur Qirg'izistonda cho'ng'alaydi. Misol uchun Botkendi urug'larini 1 dollarlik shu bilan bir xil urug'larni 50 60 70 dollar sotishyapti. Mana shu YouTube'da blog ochib olibdi. Bizda mavjud. Keyin Umid aka yana bitta gap. Mana shu yerda 1 tonna shira bor, 120 000 dollar bo'ladi. Mana. Qiziqqanlarga bu. Ko'chatlarimiz shunaqa sifatli boradi. Yangi qoziladi. Undan keyin lopatka keskani, jarohat olgani, shikastdagi bironta ko'chat bo'lmaydi. Mana. Ko'ryapsizmi? Mana. Chista Qo'qusdan original uljonni shiralari aka mana. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli YouTube ishqibozlari. Biz hozirda Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida kavrak o'simligini shirasini yig'ish jarayonidamiz. Bilasizlar, Qashqadaryoni 80-90% mana shunaqangi kavrak shirasi, kavrak danagidan, kavrak biznesidan daromad oladigan insonlar. Hozirda mana shu shiramiz mana bankamizga yig'yapmiz, buni hozir olib chiqib, ag'darish jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Eng qizig'i O'zbekistonimizda eng daromadi yuqori bo'lib turgan bizneslar. Bu mahsulotlarimiz asosan chet ellarga eksport qilinadi, yaxshigina summalarda daromad olishingiz mumkin. Maxsus pichoqlar yordamida shiralarini sekin ovalamiz. Hozir bachog'imizga og'darish jarayonlarini ko'rsatamiz. Va bunaqangi bachog'lardan qancha bor u yerda. Mana shirasini yaqinroq bir ko'rsatasiz. Mana shirani qo'yoqligini qarang. Xullas, video davomida mana shunaqangi kavrak o'simliklarini ishonarli urug'lari, ko'chatlari haqida ma'lumot beramiz. Bemalol video davomida chiqqan nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida aynan mana shu biznesni anchadan beri qilib boshlab yurgan ukaxonimiz Obidjonni nomerlari chiqadi, aloqaga chiqsalaringiz so'rab qolaman. Albatta, layklarni unutmanglar, sog' bo'linglar. Aziz obunachilar, mana oddiy uy xonadonlarda 5 sotik joydan ham yaxshigina daromad qilish uchun kavrak o'simligi ekilgan bu Obidjon agamiz o'zini xonadoniga ham ekib qo'ygan, ya'ni o'sha yerdan unumli foydalanish maqsadida. Assalomu alaykum Obid aka. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Dehqonchiliklar baraka bersin. Obid aka, bu kavrak biznesi haqida qisqa ma'lumot bersangiz, yana qo'shimcha savollar bo'lib qolsa beraveramiz sizga. Umid aka, bo'lmasam, bu kavrak o'zi asosan Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida va Surxondaryo viloyati Bobotog'da juda ko'p bo'ladi. O'zi respublikani любой joyida kavrak uchrashi mumkin, faqat navi iminoy mana shu to'qisdan o'ljon kavrak bo'lmaydi. Chunki bu siz turgan joy Dehqonoboddagi va Surxondaryo Bobotog'dagi eng noyob turiga kiradi, Umid aka. Bu kerak bo'lsa butun dunyoda birinchi o'rinda turadi. Butun dunyoda birinchi o'rinda turadi. O'shaning uchun buni hosili hech qachon o'lmaydi. Hech qachon o'lmaydi. Bu birinchi 2005 yilda boshlanganda buni kilosi 50 ming so'mdan boshlangan. Hozir mana 250 dollargacha ketyapti. Obid aka, endi mana kavrak o'simligini biznesi necha turga bo'linadi bu? Endi kavrak biznesda bizda siz bilasiz, anchadan beri kelib yuribsiz. Bizda 70-80% odam kavrak biznes qiladi. Birinchiligi hayot yashash tarzi mana shundan moliyaviy tarafdan o'zining sharoitini o'ylaydi shu biznes orqasida. Kimdirlar urug'ini olib, yerga sepib, ko'chat qilib sotadi. Kimdirlar tayyor ko'chatni olib, agar suvli yeri bo'lsa, suvli yerga qadab 2 yil parvarish qilib, o'sha 2 yil parvarish qilgan joydan o'sha kavrak ko'chatini shirasini olib sotaveradi. Tushunarli. Sizda hozir ikkalasi ham mavjud? Bizda hozir urug'i ham, ko'chati ham hammasi bor bizda, shiralari ham hammasi bor. Obid aka, hozir bu mana video boshida o'zim shirasini yig'ib bir ko'rsatdim shiralarni. Aynan o'sha shira yig'ilgan bachoglarimizni, urug'larimizni oldan davom ettirsangiz kifoya. Bo'ldi, bo'ldi. Keling, hammasini ko'rsatamiz. Umidjon aka, mana biz
kavrakda nima uchun shirasini, nima uchun urug'ini to'kib qo'yganmiz, shu odamlarga mukammal ravishda tushuncha bo'lsin. Chunki bu sohani ko'radi, misol uchun faqat Qashqadaryo, Surxondaryo tushunishi mumkin, lekin qolgan 10 viloyat tushunmay qoladi. O'shaning uchun men sizga mukammal tushuntiradigan bo'lsam, bizda o'zi Qashqadaryo viloyat, Surxondaryo viloyatida kavrak bilan hamma shug'ullanadi. Boya gapirib o'tdim, 70-80% odamni kasbkori shu, foyda, daromad keladigan ishi mana shu. Ana endi kavrakdan biz qanday foyda ko'ramiz? Misol uchun mana urug'i Umid aka, mana shu chista ko'xustoq urjon kavrak urug'i. Mana bu urug'larimiz chista ko'xustoq urjon kavrak urug'lari. Bu mana urug'ni ko'rib turibsiz, urug' juda yengil bo'ladi. Buni 1 kilosini ichida agar dona zarralariga hisoblaydigan bo'lsak, 15 ming donadan 20 ming donagacha urug' donachalari bor. Urug' donachalari bor. Agar buni siz to'g'ri ekadigan bo'lsangiz, yerga to'g'ri ekib 2 yil yaxshi parvarish qilsangiz, sizga o'rtacha 12 ming, 13 ming atrofida ko'chat yetishib chiqadi. Ko'chat qilib sotish uchun. Ko'chat qilib sotish uchun 12 ming, 13 ming dona ko'chat yetishib chiqadi. Hozirgi kunda ko'chatlarning bahosi 500 so'mdan 3 ming so'mgacha. 500 so'mdan 3 ming so'mgacha. Siz o'rta hisobini olsangiz, 2 ming so'mdan o'rtacha hisob olsangiz, 13 ming ko'chatingiz 26 million so'm bo'ladi. Endi o'sha ko'chatlarimiz 2 ming so'mlik ko'chatlarimiz 1 yillik ko'chat hisoblanadi. Yo'q, endi u 2 yillik, 3 yillik ko'chat bo'ladi. Ha, 2 yil. Ko'chatning yili ko'paygan sari, ko'chat yug'onlashgan, diametriga yug'onlashgan sari ko'chatning narxi ham o'sib boradi. Ha, tushunarli. Demak, bu ko'chatda hali qarib qoldi degan narsa yo'q ekanda, qancha o'stirilsa, narx ko'tariladi. Ko'chat agar suvli joy bo'lsa, ko'chat tez yetilib, tez kattalashib ketadi. Tushunarli. Mana bu urug'lar, endi Umid aka bitta narsani gapirib o'tib ketdi. Hozir ba'zi bir yomon odamlar bor. Men orqamdan men buni birinchi 4 yil oldin Islom Jo'rayevda reklama qilib O'zbekistonga tanitganman kavrak biznesini. Hozir juda ko'pchilik odamlar buni boshqa navini sotishyapti. Endi mana Qirg'izistonda shunaqa urug'lari bor. Xuddi mana shu To'qiston urjon kavrakning urug'iga o'xshaydi. Adinka adnamu shakli shamoili bir xil. Lekin puli juda arzon, musul. Buni misol uchun olganingiz bilan u sotishga ham pul ham bo'lmaydi. Umuman yaroqsiz narsalarni olib, men orqamdan foydalanadigan ba'zi bir odamlar bor, YouTube'da kanal ochib oladi, Instagram'da, keyin o'zlari YouTube ijtimoiy tarmoqda blog ochib yurg'izadi. Ba'zi birlari bor, shunaqa noinsoflar, men nomerlarimni o'chirib, o'zining nomerlarini qo'yib sotadi. Akasini, ukasini, sherigiman deb sotadi. O'shaning uchun maksimal harakat qilinglar, menga telefon qilinglar. Telefonda agar ko'tara olmay qoladigan bo'lsam, Telegram orqali ovoz tashlasalaring, ovozlaringa javob beraman. Keyin buni tushunmagan odamlarni bu ko'xustoq urjon kavrakni yovvoyisini original deb sotish oson o'zbekcha. Tushundingizmi? Tushunmagan inson olishi mumkin. Tushunmagan odam olib qo'yadi. Nimagaki? Buni farqini bilmaydi, navini bilmaydi, sortini bilmaydi. Biz buni kerak bo'lsa mana shu urug'larni originalligini chaynab bilamiz, isidan bilamiz. Lekin shakli shamoildan, buni tanasidagi chiziqlardan biz ajratamiz-da bizni. Buni ichida 10 yildan beri yuribmiz biz mutaxassis bo'lib. O'shaning uchun maksimal kim oladigan bo'lsa, ishonchli odamlar. Misol uchun faqat mendan olinglar yo boshqadan olinglar demayman men. Ko'ngillaring kimdan tutsasa, kimdan xohlasalaring o'shandan olinglar. Maqsadga faqat original narsa olib ekinglar. Tushunarli. Demak, urug'ni yaxshi tanlab bilish ham biznesda foydasi. Ha, foydasi. Agar misol uchun yomon urug' olib qo'yib, misol uchun ekib 4-5 yil kutgandan ko'ra u eng alamli joyida u. U original urug' olib eking, ertaga tikkan pulingizga misol uchun ikkilanmaysiz, ko'nglingiz to'q bo'ladi, xotirjam bo'lasiz, huzur halovatingiz bo'ladi. O'shaning uchun maksimal original urug' olish kerak. Yaxshi, obdagi endi bu mana shiralar haqida gaplashsak, endi hozir mana o'zim aynan kirib shirasini terib chiqdim, hidi nihoyatda o'tkir. Dozasi juda kuchli. Endi biz mana behovda hozir mana umidlarga turibdi, 40 ta bochka turibdi. 40 ta bochka, har bittasida 25 kilodan shira bor. Bu yerda 1 tonna shira bor. Ko'rsating. 25 kilodan 1 tonna shira bor buni. Hammasini ichida. Buni noyobligini siri shundaki, buni tarkibida efir moyi bor. Efir moyini kim bilsa biladi. Buni 1 litri 2000 dollar, 3000 dollargacha sotiladi.
Bu o'sha buni tarkibida efir moyi bor. Mana bu yog'ni ko'ryapsizmi? Mana shu yog' o'shading. Ha. Mana shu yog' efir yog'i bo'ladi. O'shaning uchun buni bahosi hech qachon o'lmaydi, bahosi hech qachon pastlab ketmaydi. Juda ko'p obunachilar o'zligi uchun o'ylashi mumkin. Buni O'zbekiston agar buni 35 million aholisi eksa ham buni narxi tushib ketmaydi. Shu mumkin. Edeta bir 10 dollar, 5 dollar ransa qilishi mumkin. Atak olgan paytda unaqa tushib ketmaydi. Demak, talab yuqori. Talab yuqori. Buni Hindiston olib faqat iste'mol qiladi. Keling, mana shularni ko'rsataman. Mana. Ko'ryapsizmi? Mana. Chista qo'qusdan original uljonni shiralari aka mana. Ko'ryapsizmi rangini? Qanaqa oppoq nishonlari, top-toza. Ana endi quyuqligi ham zo'r. Quyuqligi ham zo'r. Obid aka, hozir mana bu kavrak biznesini shug'ullanaman degan insonlar, hop, ko'chatchilik yo'nalishi bo'lsin, balkim mana bunaqangi mana shirasini olish yo'nalishi bo'lsin. Hop, Qashqadaryoda buni o'ziga xos bozori bor. Boshqa viloyatlardachi, buni kim sotib oladi, kimga sotishadi? Endi Umid aka, imimno mana shu Qashqadaryo siz turgan joyda, Dehqonobodda buni qonuniy o'zining qishloqlarida ichida bo'ladigan bozorlari bor. Bu haftada 5 marta bo'lib o'tadi. Buni endi kim olib ekib yetishtirgan odamga tabiiy hol savol tug'iladi. Buni hosilini kim yig'ib beradi? Tayyor bo'lgandan keyin hosilini qayerga sotamiz, qanday tartibda sotamiz degan savollar ko'p tug'iladi. Albatta, albatta. Sizlar undan hech xavotirlanmanglar. Sizlar bilmaysizlar faqat, lekin Qashqadaryoda 15, salkam 20 yildan beri imonmoy mana shu kavrak sohasida urug'i, shirasi bo'yicha ish bo'lib keladi. Bu degani, misol uchun sizlarda agarda hosillaring bo'ladigan bo'lsa, bemalol olib kelib sotsalaring ham bo'ladi. Agar hosil beradigan darajaga yetgan quruqlaring yoki ko'chatlaring bo'ladigan bo'lsa, bu yerda Qashqadaryoni o'zida договор beradi. Uchdan bir qism hosilga shartnoma qilgan holda o'zi yig'ib beradigan mutaxassis dehqonlar. Tushundingizmi? Misol uchun sizda ko'chat bor, shirasini siz olishni bilmaysiz. Shirasini olishni bilmaysiz. Yonlama ishga olasiz. Imonmoy mana shu Dehqonobodda. Mutaxassislardan. Mutaxassisdan olasiz. O'sha mutaxassis siz misol uchun Farg'onada, Oltiariqda bo'lsang, Farg'onaga, Oltiariqqa boradi, uni ovqatini berasiz, yotadigan joyini qilib berasiz. O'sha kavrakni hosilini yig'ib, boshidan oxirigacha xizmatingizni qilib beradi, faqat 3dan 1 qismiga. Misol uchun 150 kilo shira yig'ib oladigan bo'lsa, yonlama ishchi 50 kilo shirasini beradi. 100 kilosi o'sha xo'jayinni o'ziga qoladi. Misol uchun aka, meni o'zim ham mana shu kavraklarda, mana shu kavraklarda o'zim kesmayman. Chunki menam 10 yildan beri mana shu sohada bo'ladigan bo'lsam, o'zim kesmayman. Maxsus o'zi kesadigan dehqonlar bo'ladi. Dehqonlarga kestiraman. Endi Obid aka, mana ekilgan kavraklarimiz necha yilda hosilni olamiz shunaqangi? Endi hozir Umid aka asosan nomimiz uchun ishlayapmiz hozir. Bu degani maqsad shu kavrak realni biznes bo'lsin. Odamlarni bir og'irining mushkulini yengil qiladigan bir realni biznes. Daromadli bo'lsin. Daromadli, serfoyda bo'lsinki, o'shaning uchun biz maksimal harakat qilayotganimiz. O'zi bu lalmi joyda ham bo'ladi. Lalmi joyda ham yetishadi, lekin hozir Umid aka 10 yilda nari berisidagi ob-havo bilan hozirgi ob-havolar juda katta farq qilyapti. O'shaning uchun maksimal biz suvli joyga ekyapmiz. Suvli joyda nimaga? Tez hosil olasiz. Tez hosil olasiz. Siz daromad qilganingizdan keyin qo'ni qo'shnilar ahli-vali eshitadi. Eshitgandan keyin tez ovoza bo'ladi. O'zbekistonga tez tarqaydi. O'shaning uchun maksimal suvli joylarga plantatsiya qilyapmiz. Demak, suvli joyda tezroq yetiladi. Suvli joyda 2 yilda tayyor. 3 yillik ko'chat agar siz sotib oladigan bo'lsangiz, 3 yillik ko'chat 2 yilda suvli joyda inshaalloh tayyor bo'ladi. Bemalol uzi shirasini olsangiz bo'ladi. Mana shu ko'chatlar ham aka 3 yillik ko'chat. O'zim 3 yillik ko'chat yerga olib ekkanman. 2 yil bosib suv berdim mana. Ko'chatni mana ko'ring.
2 yil bosib suv berdim, o'sha tayyor hozir hosil olishga. Hozir mana shu yerda 4 sotik bo'ladigan bo'lsa, 4 sotikka vallohi hali 5500 ta ekkanman. Endi sotik kichkina bo'lsa, zichroq ekiladi. Ha, gektar kattaroq bo'lsa, unga bemalol ekiladi. Aha. 5500 ta ekkanman. Har bir har bitta shtugidan o'rtacha 40-45-50 grammgacha shira olaman. Bu degani, misol uchun 200 kilo o'rtasida shira olsam, o'shani 3dan 1 qismini yollanma ishchiga bersam, qolgani meni foydam. Endi Obid aka, hozir mana 50 gram shira olaman deyapsiz-a? Bu bir martalikmi yo davomiymi bu? Bu aka, agar siz buni tindirmasdan daromad qilib hosilini olaman desangiz, 2 yil, 3 yil. 2 yil, 3 yilda hosilini olib sotasiz. 2 yil, 3 yildan keyin nima bo'ladi? Bu hosilini berib bo'lgandan keyin o'ladi. O'lgandan keyin sirkulyatsiya qilib boshqatdan qaytadan ekasiz. Demak, oralatib yangi partiya ekib turish kerak. Yangi partiya ekib turasiz. Nimaga desangiz, aka, buni ildizidagi shirani olish tomirdan pichoq yordamida kesib olinadi. O'sha buni eng kuchini olib qo'yamizda aka biz. Kuchini olganimiz sababi bu 2 yil 3 yil tinimsiz foydalanamizda undan keyin bu o'ladi. O'lgandan keyin sirkulyatsiya qilib boshqatdan qaytadan ekamiz. Yuring, men sizga bu Umid aka, bu 5 yoshlik kavrak. 5 yoshlik 3 yillik kavrak niholi olib ekilgan, 2 yil parvarish qilingan, jami yoshi 5 yosh. 5 yosh. Bu 5 yoshlik kavragimiz hozir hosil berishga tayyor. Ana endi hozir 3 yoshli kavrak ekilganini men sizga ko'rsataman qanaqa bo'lishini. Qani ketdi yo'masam. Umidjon aka, men bu 3 yoshli kavrak ko'chatlarimiz bu yerda oldin kavrak urug'lari ekilgan. Kavrak urug'lari ekilgan maqsadki ko'chat qilib sotish uchun. Maqsad ko'chat qilib sotish uchun bu yerda yetiltirib, ko'chatini olib sotib, o'rniga joyiga kavrak ko'chatlarini ekkanmiz. Ko'chatdan bo'shagan joyga. Bu ko'chatdan boshlab ekilgan. Bu endi hozir 2 yoshli dedingizmi buni? Yo'q, bu 3 yoshli kavrak ko'chatlari. 3 yoshlik. Bular ham demak 2 yilda tayyor hosil. 2 yilda bemalol hosil beradi. Ana endi Umid aka, juda ko'p ekadigan odamlarda savol tug'iladi-da. Qanaqa yerga ekishimiz kerak? Qanaqa yerga bo'lmaydi degan savol tug'iladi. Bu faqat Umid aka tuproqli O'zbekiston Respublikasini любой suvli joyida bo'ladi. Xoh u gektar bo'lsin, xoh sotik bo'lsin, farqi yo'q. O'zbekiston Respublikasini любой tuproqli yerida bo'ladi. Bu faqat bo'lmaydigan joyi pisochni yer bo'ladi-ku Umid aka, pisoq, qumloq yer. Qumloq yerni suvlisida ham bo'lmaydi. Sababi buni hosili oyaga ildiz kesish paytida quyoshni bosimi bo'ladi, yer qiziydi, o'shanda buni kesgan paytda yarador bo'lib o'lib, qurib o'lib qoladi. O'shaning uchun pisochni yerda bo'lmaydi. Tuproqli yer aksincha, tuproqli yerda zo'r bo'ladi. Suvli bo'lsa bo'ldi. Tushunarli. Xo'p, Obid aka, yer tayyorlash jarayonlari qanday? Umid aka, yer tayyorlanishi, mana pastdagi videoni nomerlarini qoldiramiz. Yer tayyorlanishi sentyabr oyidan boshlanadi. Agar suvli yer bo'lsa, misol uchun ko'chat ekiladigan bo'lsa, gratka qilib, jo'yak qilib ekiladi. Uni ustida maxsus ekadigan odam bilan o'zimiz aloqada bo'lib, o'zimiz uni qanaqa pulik qilish kerak, qanaqa chizil qilish kerak, qanaqa mola qilish kerak, qanaqa o'g'it berish kerak, polni individualni uni sentyabr oyidan bizga aloqaga chiqsa, yerini taxlab, ana undan keyin oktyabrda 20-sida ekamiz. Oktyabrda 20-sida, demak, mavsum ekiladigan joy. Endi aka, mana bitta narsa, juda ko'pchilik buni hozir bu bahorda o'sib chiqdi-ku. Bahorda o'sib chiqdi, bahorda ekiladi deb o'ylaydi. Bu bahorda ekilmaydi, aziz obunachilar. Bu noyabr, oktyabr oyining 20 chislosidan boshlanadi 1 martgacha. Eng uzrli, kechikib qolgan, ulgurmaganlar 1 martgacha ekiladi. Lekin ba'zi bir noinsoflar bor, Dehqonobodda hozir ham aprelda ham sotayotibdi. Bu qishda ham eksa bo'ladimi? O'zi asosan Umid aka bu qishda ekiladi. Qishda ekiladi. Mana bizda Umid aka, mana shu yon qo'shnim, bizda hamma
80 foiz qo'shnilar ham buni ekadi. 80 foiz odam ekadi bizda buni. Bu realni biznes. Kim misol uchun qamoqchi bo'lsa, hech ikkilanmanglar, qo'rqmanglar, tushib qolmaysizlar. Buna foyda qilasizlar. Chunki mana 20 yildan beri Qashqadaryo Dehqonobodda odamlar foyda qilyaptimi? Sizlar ham foyda qilasizlar. Faqat suvli yaxshi yer bo'lsa, parvarishini qilsalaring bo'ldi. Misol uchun bir 4 sotik, 5 sotik joydan bir 200-300 million daromad qilsalaring yomon emas-ku. Mana Umid aka, bu qo'shnimizni hovlisi. Bu qo'shnimiz ham boya ikki toifada daromad qilamiz dedik-ku. Kimdir olib urug'ini olib ko'chat qilib sotadi, kimdir tayyor ko'chatni olib shirasini olib sotadi. Bu qo'shnimiz tayyor urug' sotib olgan, urug'ni yerga ekkan, maqsadga ko'chat qilib daromad qilish. Bu yerda ko'chat yetishtiryapti. Bu yerda ko'chat qilib yetishtiryapti. Bu yerga bir 5 kilo 5 kilo urug' ekildi. 5 kilo urug'dan o'rtacha bir 50-60 ming dona ko'chat chiqadi. Ko'chat qilib sotadi buni. Mana Umidjon aka, bu joyimiz qo'shimcha uchastkamiz, oldin bu yoqda o'sha Kaliforniya qizilcha o'lchanglari biogomus yetishtirganmiz. Hozir ham biogomus yetishtirib sotaveramiz. Biznesimiz o'lgani yo'q. Ba'zi birlar chuvalchang biznes nimaga qilmayapsiz deb savol beradi. Chuvalchang biznes chuvalchang sotmayapmizmi, lekin biogomus sotilyapti. Ana endi bu joyimiz 10 sotik maydoni 30 kilogram urug' sepganmiz. 30 kilogram urug' sepganmiz. Bu yoqqa maqsad ko'chat qilib sotish o'zimizdan. Ko'chat qilib sotamiz, xohlasak suvli yer topolsak, suvli yerga o'zimiz qadab ekamiz shirasini olish uchun, bo'lmasam ko'chat qilib sotamiz. Ko'chat qolib ketmaydi. Bu yerga 30 kilo urug'dan o'rtacha 300 ming eng kamida ko'chat chiqadi degan maqsad ila niyat qilib sepganmiz. Inshaalloh bu yoqdan bir 300 mingta ko'chat chiqsa, bir 500 million kamida 500 million daromadi bo'ladi. Ko'chat biznesini o'zidan. Ko'chat biznesini o'zidan. Bu boya aytib o'tganimda kimdir urug' olib ekardi, kimdir ko'chat olib ekardi. Misol uchun, ko'chat sotib olib ekish urug'ga qaraganda sal qimmatroq. 5-10 barobar qimmatroq aylanadi, lekin tez hosil olasiz. Urug'da esa sal emas, ancha arzon, faqat ozgina vaqt ko'proq ketadi. O'sha vaqt ko'proq ketganini hisobiga biz tayyor, bizda ko'chat tinimsiz chiqib turish kerak. Chunki klientlar talab qiladi, ko'chat zakaz beradi, ko'chat to'xtab qolsa bizga bo'lmaydi. Tushunarli. O'shaning uchun tinimsiz ko'chatimiz chiqib turish uchun o'zimiz qo'shimcha ravishda urug' ekib, ko'chat qilib sotamiz. 4 kilo, 5 kilo urug'ni olib ekib, o'zi ko'chat qilib yetishtirib, keyin suvli joyiga eksin. Xohlasin, sotsin. Ko'chatni o'zini. Ko'chatni o'zini ham sotsin. U qayerdan bo'lsa ham, vodiy bo'ladimi, boshqa joy bo'ladimi, ko'chat cheriz Dehqonobod orqali sotiladi. Chunki bu Dehqonobod, bu kerak bo'lsa butun jahon bozorini narxini chiqarib turadi Dehqonobod. Faqat shu yerda bozori. Ha, Dehqonobodda faqat. Dehqonobod endi Bobotog'da ham bor. Bobotog'da biznikidan kichkinaroq bozor. Endi Obid aka, mana hozir xo'p, Qashqadaryo, Surxondaryoda asosan joyi deyilyapti. Qolgan viloyatlarga sotadigan bo'lsak, sizdan klient bo'ladigan bo'lsa, shunaqangi tomonlariga yordam bo'ladimi? Endi biz har bitta klientimizni ustida mukammal ishlaymiz, yeri bilan ishlaymiz. Qolaversa uni ekishi, keyin misol uchun biz o'zimiz dastavka qilamiz, besplatni o'zimiz ekib beramiz. Ekib beramiz deganda, misol uchun biz men o'zim borib, boshida turib o'zim ektiraman. Bittalab qadab o'zim qo'lim bilan ekmayman. Misol uchun zakazchik bizga rabochi, ishchi kuchi yonlab beradi, men boshida turib o'zim ektiraman. Nazoratchi bo'lib turadi. O'tgan yil misol uchun sarkam 1 millionta ko'chat sotdim. Faqat shu tartibda ishladim. Ular menga odam qilib beradi, men boshida turib hammasini to'liq to'g'ri ektiraman. Chunki ertaga bir muammo kelib chiqmasin, ertaga ham oladigan pulingiz halol, toza, pokiza bo'lishligi uchun boshida turib to'liq o'zimiz boshida turib plantatsiya qilamiz. Tushunarli. Obid aka, endi mana videomizni yakuniga kelganda asosiy narsalarni so'rab o'taman, ya'ni urug'larimizning narx-navolari, ko'chatlarimizning narx-navolari haqida. Shugacha kunduz Umid aka, urug'larimizni 1 kilosi chista original Kuxiston 120 dollar. Akanchatilni oborib, dastavka qilishi, to'g'ri ekib berishi hammasi ichida 120 dollar. Endi hozir arzon urug'lar ham bor aka. Hozir 50 dollar, 60, 70 dollardan
1 dollarlik musor Qirg'izistonda cho'ng'alaydi, misol uchun Botkendi urug'larini 1 dollarlik shu bilan bir xil urug'larni 50 60 70 dollar sotishyapti. Mana shu YouTube'da blog ochib olibdi. Aka, biz qiladigan ishimizni, topadigan pulimizni halol qilganimiz bois 120 dollar chista original Qirg'iziston ekib berishi dastavkasi hammasi ichida. Ko'chatlarimizchi, ko'chatlarimizning necha yoshligi, qanaqa narxda? Ko'chatlarimiz 1 yoshdan to 3-4 yoshgacha 500 so'mdan 3000 so'mgacha. Holatiga qarab. Ha, holatiga qarab 500 so'mdan 3000 so'mgacha 1 yoshdan bo'lgan 3 yoshgacha ko'chatlarni narxi. Ana endi hozir aka hozir ko'chatlar ko'chat gullab chiqqanligi uchun ko'chat uvol bo'lmasin deb, zoya ketmasin deb ko'chatni biz hozir ko'rsatmayapmiz. Ko'chatlarimiz shunaqa sifatli boradi, yangi qoziladi. Undan keyin lopatka kesgani, jarohat olgani, shikastdagi bironta ko'chat bo'lmaydi. Buni yerdan qozib olgandan keyin lopatka bilan biz qozib olamiz. Lopatka shtikovoyda ko'chatni kesib ketadi. Ba'zi bir odamlar kesilgan ko'chatni ham aldab sotadi. Biz unaqa kesilgan ko'chat sotmaymiz. Saralanganlari sog'lom, original, hammasi odborniy ko'chat sotamiz. Ko'chatlarimiz dastavkalari qanaqa? Ko'chat dastavkasi, ekib berishi hammasi ichida. Kelishilgan holda bo'ladi hammasi, aka. Tushunarli, tushunarli. Obida aka, sizga kattakon rahmat aka. Mana ancha kavrak haqida, biznes haqida to'liqroq ma'lumot olishga harakat qildik. Salomat bo'ling, xudo xolasi Umid Uz kanalidan chiqqanlarga ozgina chegirmasi bor. Albatta skidka bo'ladi, xudo xolasi. Sog' bo'ling. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek, mana shuncha kavrak o'simligini shiralari. Mana shiralar. Chista shirasi mana. Yog'ini oqib turishini ko'ra. Sizlar ham shunaqa biznesni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz, bemalol video davomida chiqqan nomerlarga telefon qilinglar. Ko'chat desalaringiz ko'chat, original urug' desalaringiz urug'i hamda mana shunaqangi shiralarni yig'ib berish xizmatlari ham bemalol bizda mavjud. Keyin Umid aka yana bitta gap. Mana shu yerda 1 tonna shira bor, 120 ming dollar bo'ladi. Mana. Qiziqqanlarga bu. Sog' bo'linglar.